أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram jamoatimiz. Bugungi kunlik asl mavzu bizga berilgan silay rahim ekan. Silay rahimni ko'p eshitganmiz. Oyat karima bilan tanishamiz. Bu oyat karimamiz silay rahimni ham o'z ichiga olgan. Boshqa biz vafo qilishimiz kerak bo'lgan narsalarni ichiga olgan va buni mukofotlarini ham siz bizga xushxabar qilib yetkazgan oyat karima bilan tanishamiz. Bu oyat karimalarimiz Ra'd surasidan 19-oyat karimadan boshlab Xudo nasib qilsa bitta oyat qilib 25-26larga ham yetib qolishga harakat qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. 19-oyat karimamiz Ra'd surasidan. Alloh subhanahu va taolo savol tariqasida iqror qildirib aytayaptiki, siz bizga Robbingiz tomonidan sizga nozil qilingan, ya'ni Qur'oni Karimni haqligini bilgan kishi bilan shu narsani haqligiga aql ko'zini ko'r qilib olgan kimsa bir xil bo'ladimi? Bir xil bo'lmaydi. Ya'ni oyatlar Qur'oni Karim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tushganligini hech kim inkor qila olmaydi. Chunki bu bir mo'jiza bo'lganligidan shu bugungi kunga yetib keldi. Va qiyomat kuni ham o'zining kuchini yo'qotmaydi. Shuni endi aytayaptiki, Alloh subhanahu va taolo bu oyat sabablari tushgan zotlar o'zi boshqa zotlar biz bugungi kundagi holimizga olib din islomni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan Qur'oni Karim asosidaligini tushunib bilgan odam bilan eshitmaslikka olayotgan, ko'rmaslikka olayotgan teng bo'ladimi? Teng bo'lmaydi. Innama yatazakkaru ulul albab. Albatta deydi Alloh subhanahu va taolo, haqiqat shu ekan deydi. Ulul albab, sog'lom aql egalari bu Qur'oni Karim shariati g'arro islomiyadan pandu nasihat o'zlariga eslatma olishlik uchun shular yaraydi bu ishga. Kim ekan? Sog'lom aql egalari. Sog'lom aql bilan nosog'lom aqlning farqi bor desa, sog'lom aql o'ziga nima foyda, nima ziyonini yaxshi biladi va foydasiga yuradi. Gapga yaxshi quloq soling. Sog'lom aql o'ziga nima foyda, nima ziyonini bilib foydasiga yuradi. Nima foyda, nima ziyonini bilib turib ham ziyon ko'rayotgan odam sog'lom aql emas. Yana to'g'rimi? Masalan, vrach o'tirib sizga bizga aytadiki, chekmang deydi. O'zi qo'li sigaret bilan gapiradi. Aqlli odamni gapini qiladi, lekin o'zining aqli joyida emas, chunki o'zi chekyapti. Tushuntira oladimi? Bir misol deyapti bu. Shunga o'xshagan sog'lom aql egalari nima qilsa foyda bor, nima qilsa ziyon borni bilgandan keyin foydasi bor narsani harakat turadi. Ziyondan o'zini ehtiyot qiladi. Mana bular bu Qur'oni Karimdan o'zlariga eslatma ola oladi, deyapti Xudo taolo. O'sha eslatma olgan odamlarni navbatdagi 20-oyat karima, undan keyingi oyatlarda Alloh subhanahu va taolo qisman tushuntiradi-yu,
Lekin Allohga qisman bo'layotgan so'z sizni bizga katta bir olam narsalab keladi. Astagfirullah. Allazina yufuna bi ahdillahi va la yanquduna al-misaqa. O sog'lom aqlli egalar Alloh subhanahu va taologa bergan ahdlariga vafo qiladi. Misoqni buzmaydi. Bu hammamiz bilamiz, qachondan beri musulmonsan desa, al-misoqdan beri deymiz. Al-misoq Alloh subhanahu va taolo Odam alayhisolatu vassalomni bellaridan to qiyomatgacha keladigan zurriyotni chiqarib, o'zini kimligini va Alloh subhanahu va taologa itoat qilgan odamga jannat mukofoti borligini, itoat qilmagan do'zax borligini hammaga bildirib uqtirib bitgan. Shu al-misoqda kim shu iymon keltirdim degan bo'lsa, dunyoda ham shu iymonda. Shuni inkor qilgan, bugun ham inkorda. Toki bu inson men buni bilganimda buni qilgan bo'lmasdan men endi ko'ryapman, endi eshityapman demaslik uchun Xudo taolo shu al-misoqni va'dasini berib bitgan. Siz bizdan olgan shu va'dani. Va shu misoqda bo'lgan va'dani yozdirib Alloh subhanahu va taolo. Biz haj umra qilayotganda Hajar Aswadga qarab qo'l ko'taramiz-ku. Allohu akbar deb qo'l o'pib. Shu Hajar Aswadga qo'lni ko'tarib o'payotganda iymonan bika va tasdiqan bi kitabika va tib'an li sunnati rabbika va an bi ahdika degan gap bor. Ya'ni Alloh senga iymon keltirgan holatda va seni Qur'oni Karimni tasdiqlagan holatda Payg'ambaring sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga ergashib bu kishi shu ishni qilganligimizga ergashyapmiz va senga ahd bergan misoqdagi gapimizga vafo qilib sen buyurgan hajni umrani bajaryapman degan ramziy qo'l ko'tarib o'pish bor. O'sha Hajar Asvad nurlik tosh bo'lgan, qora toshga aylanish sabab shuni og'zini ochtirib Xudo taolo og'ziga sizni bizdan olgan ahdi paymonni solib qo'ygan, omonat shu. Dunyoda tur, odamlar ko'rib tursin seni. Bu qora tosh bo'lib qolish sababi sizni biz va'dan ustasidan chiqmasdan gunoh botqog'iga botganimizdan chidanmasdan bu nurli tosh qorayib ketgan. Qiyomatda bu tosh kim umra qilgan, kim haj qilgan, kim qo'l ko'tarib Allohu akbar degan shuni guvohiga o'tadi. Hazrat Umar roziyallohu anhuni keltirishadi va oxirini gapirishmaydi. Hazrat Umar Hajar Aswadga kelib, ey tosh, sen bir toshsan xolos. Qo'lingda hech narsa kelmaydi. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni senga salom qilib qo'lini ko'tarib o'payotganini ko'rmaganimda, men senga qo'l ko'tarib o'pgan bo'lmasdim deganlar deb turib, haligi nima deydi? Bir toifalar hech narsa emas tosh deydi, chiqarib qo'yadi o'yindan. Ali roziyallohu anhu shu gapni gapirayotganlarda Umar orqada turgan ekan. Umar derkanlar, bu toshning qo'lidan ko'p narsa keladi degan. Bilasan misoqni degan ekanlar. Misoqdagi qog'oz shuni og'zida. Ertaga sen kelib Hajar Asvad o'pgan o'pmaganliging, va'dani turgan turmaganliging guvohlik o'tadi deganda unga qarab Abul Hasan, ya'ni Hasan dadalar degan kuniga sizda qilar bo'lmas Umardan holiga voyda degan. Bu masalan hal qiladigan narsalar quruqdan quruq toshni Xudo taolo qo'yib qo'yadi-yu, sizni biza borib Allohu akbar deb qo'l ko'tar har aylanganda degan buyruqni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bekatdan bekar yo'lga qo'ymaydilar-da. Har bir narsa tagida sabab, hikmatlar bo'ladi. Ana shu va'daga, misoqqa Xudo taologa bergan misoqiga vafo qiladi aql egalari. Ya'ni bugun ham shu musulmonman dedim shunda. Iymon keltirdim, sen Robbimiz alas bi robbikum deganda balo deganmiz. Bilen sizlar Robbingiz emasmanmi degan sen biz Robbimizsin deganmiz. Mana shu gapga binoan bugungi kunda dinda turibmiz demoqchimiz. Wala yanquzunal misaq, o'sha va'da qilingan narsani buzmaydi aqli bor odam. Savobli amal qilsang jannatni beraman, gunoh qilsang do'zaxga solaman degandan keyin siz bilan biz nima qilishimiz kerak? Nimaiki narsa savob bo'lsa, nimaiki narsa shariatga tushsa,
nima bilan Alloh subhanahu va taolo xursand bo'lsa, nima bilan qiyomat kuni payg'ambarimiz alayhisalom sizni bizdan rozi bo'ladigan bo'lsalar, shu narsani qilish aql egalarining ishi. Bu narsaga rioya qilmasdan ziddiga yurish sog'lom aqli bor odam ishi emas. Sog'lom aqlli ish emas bu. Davomida Alloh subhanahu va taolo aytadi. 21-oyatga kelin. وَالَّذِينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ. O sog'lom aql egalari shunday kimsalar ekan, yasiluna ma amaralloh bih an yusal. Alloh subhanahu va taolo bog'lab tur degan nimaiki narsani buyurgan bo'lsa, mana shu narsani bog'laydi. Ya'ni bizga mavzuyimiz silay rahim edi. Silay rahim degan narsa, rahim degan so'z. Siz bilan biz onani qonida yotadigan boladonni rahim deydi. Bachadon deb qo'yadi-yu. Bacha bola don, bola yotadigan joy. Boladonni rahim deydi arablarda. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, men rahimni o'zimga Rahmon degan ismimdan olib rahim deb nom qo'yganman. Kim shu rahimni bog'lasa, men unga bog'layman. Kim shu rahimni uzsa, men uni uzib tashlayman derkan. Rahim arshga asilib turib aytar ekan: "Ya Robbi, kim menga bog'lasa, shuni o'zing bog'lagin. Kim meni uzsa, shuni o'zing uzib tashlagin" deb duo qildilar ekan. Shuning uchun silay rahim degan gap, sila bog'lash, rahim boladon. Shu bir qorindan tushganlar bir-birlari bilan bog'lanib turishligi kerak. Mavzu bugun shu o'zi asli. Bu bog'lanish nima bilan bo'ladi desa, bog'lanish shu arzimagan dunyoni talashib bir-biridan teskari bo'layotganlar ashuncha bor. To'g'rimi? Endi shu arzimagan narsa bugungi kunda biz ko'zimizga katta ko'rinadi-yu. Lekin qiyomatga borganda bu narsani kerak emas narsa uchun shu boshimga balolar nima keragi bor deydigan ish boshimizda borligini sog'lom aql biladi xolos. Qolgani bilmaydi. Hammaga boraveradi. 2 metr yerga boramiz, nima qilamiz talashib deydi-yu, lekin qarishli yerni talashadi odamlar. Shuni mana masalan, mana snos ko'p bizga dars bo'ladi aqli bor odamga. Shu ko'chaga chiqib oldik. O'sha paytda pul sarf qilib chiqdik. Dokument qildik, soxtasini, boshqasini eplab, pul ketdi, kuch ketdi, vaqt ketdi. Xonasi keladi, hammasi 2 pulga chiqarib qaytarib qo'ydi. Kuydingmi? Diqqat bo'ldingmi? Yana shuni tikkalash uchun yana o'zimiz olamiz. Ha, dunyo xuddi shu-da. Bu dunyodan kuni kelib hamma sinos bo'lamizda. Bir surgani Xudo taolo hamma yoqib ketaveradi. Qolib ketadigan narsa uchun biz kasal bo'lib ketsak ham, qarib ketsak ham, och qolsak ham, yalang'och qolsak ham shuni ko'ydamiz. Obro'yimiz ketyapti, kuchimiz ketyapti, umrimiz ketyapti. Seni menga borib odamlar bilan bo'layotgan ittifoqchilik ketyapti, urushyapmiz, talashib, qolgan ketyapti-yu. Kimga vafo qildi bu dunyo? Shuni aqli bor odam talasharmidi shuni? Misol o'zimiz insof bilan aytaylik. Odamlar ishxonalik, bizda dom deb qo'yadimi, kvartira deydimi? Ashanda yashab o'g'il qizni uylayapti. Birovlar 6 sotikni ham kam deyapti. 20 sotikni ham kam deyapti kimdir. Gektar yerni egasi bo'lgan odamlar yana bo'lsa deyapti. O'zi qancha kerak bizga? Qanchasi zarur bizga? Qancha xona kerak bizga? Aytaylikchi. Qancha kerak emas xonamiz bor. Qancha ishlamayotgan anjomlar bor. Shularni olib kelish uchun, qo'yish uchun nechta odam bilan seni menga borganmiz? Necha marta gunohga qolganmiz?
Kimlarning haqqilarni aralashtirganmiz? Kimlar bizdan xursand, kimlar bizdan xafa? Taroziga solganmizmi? Kim minnatdor bo'ldi shundan bizdan? Hech kim minnatdor emas. Mana shu arzamas dunyoni deb odamlar bir bilan teskari bo'lar ekan, dunyoni fasodga to'ldirayotganliklari uchun bular misoqdagi va'daga ravo qilmagan bo'ladi-da. Alloh shariatimga yursang jannat beraman dedi. Bu yuryaptimi shariatga bu odam? Bu yurmayapti. Xiyonat qilma dedi. O'g'rilik qilma dedi. Bu bo'layotgan narsalarda xiyonatlar bormi, yo'qmi? O'g'rilik bormi, yo'qmi? Nimasi o'g'rilik bordi? Men dokument qilib berdi arxitektura derdi. Arxitektura kimi yerini o'g'irlab sizga o'zlashtirib beryapti? Xiyonat pulingizni berganingizdan keyin. To'g'ri bo'lsa nima uchun pora berdingiz? Haqli bo'lsangiz nima uchun bu vaqtda qilib bermadi? Javob beradi hamma shu narsalarga. Hisobsiz narsani o'zi yo'q. Hamma narsaning hisobi bor. Aqli bor odam hisobini o'ylab ish tutar ekanda. Oyat mazmunida. Va yaxshawna robbahum va yaxofuna su'al hisab. Bu o'sha misoqdagi va'daga vafo qiladiganlar Robbi Alloh subhanahu va taolodan qo'rqadi. Qo'rqadi bular. Va yaxofuna su'al hisab. Oxiratda qiyomat kunida xunuk yomon hisob kitobga qolishdan cho'chiydi bular. Ertaga Alloh subhanahu va taolo har bir tiyinimizni haloldan bo'lganiga hisob kitob oladi. Haromdan bo'lgan hisob kitobi yo'q. Haromdan topilganga jazodan boshqa narsa yo'q. Haloliga hisob kitob ketadi. Haloliga nima hisob kitob ketadi desa, haloldan topgan narsani qayerga sarf qilding? Halol yo'lga sarf qildingmi yo harom yo'lga sarf qildingmi? Alloh rozi bo'ladigan joyga sarf bo'ldimi? Halol topgan narsa yoki Alloh norozi bo'ladigan joyga sarf bo'ldimi? Malol hisob uchun odam jazo oladi. Haromdan topgan uy kuydi uni, bechorani. Unga hisob kitobi yo'q. Putyovkasida yo'rinik. Halollarni hisob kitobida o'sha ketayotgan sarfda hisob ketadi. Biz hammamiz o'zimizga halolimizda, to'g'rimi? Hech kim men harom ish qilganman demaydi. To'g'rimi? Bu sizni bizni qarich ertaga Xudo taoloning hisobiga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Bilparas siz bilan biz o'zimiz aytgandaqa halol to'g'ri odam bo'laylik. Shu topgan narsalarimizni to'g'ri, halol joydan topgan bo'laylik. Qayerga sarf qildik? Aytingchi, qaysi qilgan sarfimiz shariat tushadi? Bormi? Bor ham xo'ja ko'rsin bilan bo'lgan. Mana masjidga berganman desangiz, sipsiga keladi deb palonchi shag'ala beribdi, quma beribdi deb oshkora qilish deb bo'yni cho'zib qo'yasiz. Misol Ilhomjon degan odam beribdi desa, 5-6 ilhom bo'lsa, bittasi turar ekan, menman, uni olani aytmay, menman deb o'zini deb qo'yar ekanda u. Men degan ilhom bu. Boshqa ilhom emas buni bergan derkanda. Sof, Xudo bilsa bo'ldi, qolganlarning ishim yo'q degan ishimiz bormi? Xolis. Yo'q-da unaqa narsa. Xudoyim hammamiz bandam desin. Din nozik narsa. Odamlar din keng deydi. O o'zi kengaytirib olgan uni. Uning uchun keng u din. Lekin Alloh subhanahu va taolo har bir narsani hisobini oladigan zot. Chunki oyatlarda o'zimiz takror o'qiymiz. Va may ya'mal misqala zarratin khayran yara va may ya'mal misqala zarratin sharran yara. Zarra degan narsa ko'zga ko'rinmas narsa. O taroziga solsa ham bir narsani qimlatish mumkin emas narsa. Changdek aylanadi-yu. Quyosh tushib turgandek, ko'rasiz-ku. O'shandan bir donasini zarra deydi. Shuncha savobli ish qilgan bo'lsang ham bee'tibor qolmaydi, olasan shuni mukofotini.
shunchalik gunoh ish qilgan bo'lsang ham bee'tibor qolmaydi, olasan jazosini deyapti. Katta ishlarni qilib turib odamlar xotirjam nima derkan? Arzimagan narsalarni talashmaydi derkanda. Allohning dargohida arzimaydigan narsani o'zi yo'q. Agar arzimaydigan bo'lsa, Xudo taolo zarrangga ham mukofot olasan, zarrangga ham jazo olasan dermidi? Har bir narsani hisob bor Alloh taoloning dargohida. Har bir narsani hisobga olganligini o'zi Alloh subhanahu va taolo qudratining ulug'ligi. Chunki zarrani kim hisobga ola oladi? Aytingchi. Kim zarraga jazo bera oladi? Kim zarraga mukofot bera oladi? Aytingchi. Bu o'sha qudratning ulug'ligini isboti uchun bo'layotgan ish bu. Vallohu alam. 22-oyat karimada Alloh taolo aytayapti. وَالَّذِينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ أُولَئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ. Sadaqalloh. Bu sog'lom aql egalari ahllariga vafo qilib, Xudo taolo nimani bog'ladi, shuni bog'lab, Xudodan qo'rqib yashagan, oqibat hisobim og'ir bo'lmasin deb qo'rqqan odamlar, shunda odamlar lekin sabr qilgan bo'lar. Ibtig'o vajhi robbihim, sabr qilganda ham Allohni o'zini o'ylab sabr qilgan, boshqa g'araz yo'q. Alloh sabr qil dedi. Chunki biz iymon keltirganda val qadari xayrihi va sharrihi min Alloh taolo val bahsi ba'da mavt degan gap bormi? Qadarga iymon keltirdim. Yaxshilik ham yomonlik ham yaratgan Parvardigordanligiga. Demak, sizni boshimizga kelayotgan demakki yaxshilik bor, uni ham Xudo taoloning hisob bilan keldi. Boshimizga kelayotgan nima sizga biz xush kelmaydigan yomonliklar bor, bu ham Xudo taoloning hisob bilan kelgan. Xudodan degandan keyin siz bilan bizdan nima qoldi endi? Sabr qoldi. Sabr qiladi ular. Sabr qilganda ham Allohning roziligi uchun. O sabr nima desa, sabrning turi ko'p. Sabr desa bizda boshiga musibat tushganda sabr so'rayapti. Mana dadasi o'lib qoldi, Xudo sabr bersin. Bir narsa falokat bo'lganda Xudo sabr bersin deydi-ku. Sabrning turi ko'p. O siz bilan biz aytayotgan musibatga bo'lgan sabr. Ibodatga bo'lgan sabr ham bor-da. Ibodatda bo'lgan sabr nima desa, odamlar mav'iza eshitishlik uchun sabr yo'qlar, masalaning tugashini poylab keladi. Sabr yo'q-da, uni o'tirib eshitishga. Toqati yo'q. To'g'rimi? Namozdan keyin duo qilishlikka sabr yo'q, shat turib chiqib ketadi. Oxiriga yetishga toqat yo'q. U tellab ketadi, oyog'i tolib ketadi, boshqa bo'ladi, telefon jiringlaydi, bir sabablar bilan chiqib ketishga harakat qiladi. Demak, ibodatda ham sabr kerak. 2 rakat namozni xotirjam o'qishlik uchun ham sabr kerak-da. Ming xayol o'tadi. 2 rakat namozni ham shu sajda sabr o'qiymiz, xonasiga kelib qolsa. Chidab, chiroyli o'qish yo'q. Ibodatga ham sabr kerak. Gunohga ham sabr kerak. Gunohga nima sabr kerak desa, shu narsani gapirma desa, gapirmay tura olamizmi? Gapirib qo'yamiz-da. Shu gapirmay turishdan ham sabr kerak-da. Shu narsalarga qarama, ko'rma dedi. Shu shariat harom qilgan narsaga qaramasdan, ko'rmasdan tura olamizmi? Shariat eshitma degan narsalar bor. Eshitmasdan tura olamizmi? Demak, gunohdan ham tiyilish uchun sabr kerak. Ibodat qilish uchun ham sabr kerak. Boshga tushgan musibatga ham jizirlamasdan al-hukmu lillah deyish uchun ham sabr kerak. Mana shu sabrni Alloh taolo aytayapti ekan, ular shundoq sabr qiladi ekan, meni rozi bo'lsin uchun sabr qiladi. Xudo bergani shu. Boshimga kelgan musibat Xudo bergan. Sinov bo'lsa, muvaffaqiyat uchun nasib qilgin. Qilgan gunohlarimga ogohlantirish bo'lsa, serga qilgan gunohimni tan olay, qayda xato ketganini bildirgin. Jazo bo'layotgan bo'lsa, alhamdulillah, nargi dunyoga qoldirmagin Parvardigor. Deya olaydimi? Ibodat qilayotganda shu Alloh subhanahu va taolo bir kunda 5 vaqt namoz farz qilgan. Yo Ramazonda bir oyni roza tutishni farz qilgan. Yo zakot berayotgan shuni 40 dan 1-2% berishni farz qilgan. Yo uni bir haj qilishni farz qilgan.
shunga vaqtimni ajratib, qunt bilan chiroyli qilib bajarib qo'yay deb tura olaydimi odam? Shu sabrsizlikdan bittasini yana aytaman-da. Hajga ketgungacha, umraga ketgungacha qachon deydi. Borib olgandan keyin uyga ketaymi deydi. To'g'rimi? Kelmoq oson emas, inson kimlardir umrida bir keldi, qaytib kelmasligi mumkin. Qayerga shashilasan? Bu yerda bir kun turishing, bir soat turishing ham katta ne'mat senga. Turib ol shu yerda, bir zikr qilib ol, ibodat qilib ol desiz, har qancha bo'lsa bo'lar endi, qildik-ku deydi. Nima donor bordiki, men hayronman bularga. Nima donor bordingiz bor, aytingchi akalar. Nima ishni qatirib qo'ydingiz, aytingchi. O'zingiz orzu qilib, kutib, pulni sarf qilib, yig'lab, xayrlashib ketib ham yana qaytib kelib olasizda. 10 kun kamagan, bir 15 kun bo'lgan turib, maza qilgan bo'lamiz, bo'ldi, mana bilezingiz almasini falonchi ish chiqibdi, siz o'rningizga ketasiz, 5 kun qolasiz. Ha, yo'q, deydi. Ha, kecha aytayotding-ku, ha, kecha gapirib bordim deydi. Qiziq deydi. Shat tonadi. Shumi bizning ibodatga bo'lgan muhabbatimiz? U odam yig'laysiz, borgan artistlar yig'lab, selfiyaga tushasiz. 2 kundan keyin qarasangiz, gazsiz yotgan bo'lasiz, telefon o'ynab. Ko'chama-ko'cha, magazin yurgan bo'lasiz. Va boring ana haramga, ibodat qiling. Ammo o'qisa ham 100 ming ekan, gazsida ham bo'lgan, gazsani masjiddan chiqmay qo'ygan odamlar bor. Abiyaki bo'lib, lekin taqvodan gapiradi. Undoq bo'lganman, bundoq bo'lganmandan gapiradi. Ha, mayli. Xudodan bir uyatmaysizmi? Endi shu nima bo'lsa ham har bir narsa sizdan bizdan nima talab qilinyapti? Sabr, chidash kerak, tishga qo'yish kerak. Va aqomus solah, namozni joyiga keltirib qo'ygan. O'qi demayapti deydi Alloh. Men doim shu aqomus solohda o'qi demayapman. Namoz o'qigan tepasi ketmaydi gap. Gap namozni maqomiga keltirishda ketyapti. Namozni farzi, vojibi, sunnati, mustahablarini joy-joyiga qo'yish. Makruh bo'lgan ishlardan namozda ehtiyot bo'lish. Namoz buzadigan ishlarda namoz buzilib qolsa, u namozni tavbasi bilan boshqatdan o'qish. Kim buni qoidasini biladi? O'ka boshlang namoz o'qima, namoz makruh bo'ladi desangiz, tasrab olib boshlang namoz o'qiydi. Gapirasiz, yana kelaveradi, tasrab olib, bo'laveradi. Ertaga ko'ramiz nima bo'lishini. Oddiy bir narsa. Hozir mototsikllar kelib qoldi-yu. Kaskasiz minsa nima bo'lyapti? Ishtirok bo'lyaptimi? Boshlar minaversin, deb qo'y. Nima uchun mototsikl minganga kaska bor-u, mashina minganga kaska yo'q? Tushunasizmi? Kaska nima qilib beradi? Voy ketaveramman deysiz. Kaska och qolmiga saqlab qoladi, ontalib ketsa. Sabab bo'ladi. Namozda ham shu boshingga narsa kiyishing, Alloh subhanahu va taolo oldida odob bilan turishing bo'ladi. Salla kiyishing sunnatga rioyang bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisalom salla bilan o'qilingan namoz, sallasi o'qilingan namozdan 70 tasini afzal dedilar. Salla kiysa kiymaydi. Salla kiyishning kalla kerak degan ekan falon domla dedi. To'g'ri, kallasi yo'qligidan shu gapni gapirgan. Kallasi bor odam salla kiyadi. Esi bor, hushi bor odam bitta namoz 70 taga o'tishligini o'ylagan odam kiyadi. Masalan, men sizga hozir bitta oddiy tushuntirib beraman. Hozir jumani 2 rakat o'qiymiz, to'g'rimi? Necha minut o'qib olaman? 2 minut o'qib olaman. Bor 3 minut o'qib olaman. To'g'rimi? 3 minutda 2 rakat jumani o'qiyman men hozir. Nasib qilsa, tinchlik bo'lsa. Endi shu 70 marta shu juma o'qishim uchun 73 ga ko'paysa necha bo'ladi? 210 bo'ladimi? 210 salkam bir sutkami? 210 minut. Bo'ladimi? 210 minut necha soat bo'ladi? 3 soat, 4 soat bo'ladi taxmin. 60 minutdan bo'ladi. Taxmin 4 soat. 4 soat namoz o'qishga yaraymizmi? O'zi bizni bir kunda o'qiyotgan 5 vaqt namozimizni har namozga tahorat qilib o'qisak ham 1 soat to'xtamaydi. Har namozni tahorat qilib, tahoratni ham namozni yetib boradigan bo'lsa, 1 soatga to'xtamaydigan vaqtimiz ketadi xolos 1 sutkada. Bu 4 soat o'qisangiz hozir
To'xtovsiz 2 rakatdan. Undan keyin salla bilan o'qilingan namoz savobini olar ekansiz. Shunga teng bo'lar ekan. O'ylangchi. Ulul albab, sog'lom aql egasi endi hisob chiqarsinchi. Shunday kiydiz shuni. Bosh osmay esa 1000 so'mdir bugun. Bu 1000 so'm har kuni 1000 so'mga salla olmayapsiz-ku. To'g'rimi? Bitta sallani avaylab kiyadigan bo'lsa qarib ham ketasiz. To'g'rimi? 1000 so'mni bitta sallani olib boshiga kiygizib qo'ysangiz, har namozingiz 70 tadan o'taveradigan bo'lsa, siz qancha savobga egasiz bo'lasiz? Aytingchi inson. Sog'lom aql egasi nima deyki savob shuni qiladimi? Masalan, sizlarga puldan gapingizni yaxshi tushunasizlar-ku. $10,000 bor odam pista sotib o'tirsa, nima deysizlar? Jinda 10,000 ga pista sotib o'tirasan, picha ikkita mashina ol Matizdan. Mancha qolsa mancha qoladi deb yo'l ko'rsatadi, to'g'rimi? Shunga aqlingiz yetgan. Baribir o'qiyapsan shu 2 rakat namozni inson. Boshingga salla kiyib ol. Savobing ko'payadi. Desa nima uchun tushunmaydi u bechora. Boshingga bir do'ppi kiyib ol, namozing makruh bo'lmaydi. Savobing ko'payadi desa, bu tushunmasa bu bechora. Nima deysiz? Yana o'zini eslik qilib ko'rsatadi. Sizlar shariat toraytirib o'rgansizlar, anaqa, sen shariat ishini bilasanmi o'zi? Shariat nimaligini bilasanmi? Din nimaligini bilasanmi? Qachondan beri sen dinni bilib qolding? Alif bilan kaltning farqi bormaydi-yu. Eslik qiladi-da. Sendan eslik odamlar, sendan aqlli bo'lganlarni qarasang, suratiga ham qarasang, Ibn Sinoning ham sallasi bor. Alisher Navoiyning ham sallasi bor. Boburning ham, Podshoning ham sallasi bor. Misol, biz bilayotganlar. Bor sallasi yo'qlarni hisobga oladigan bo'lsang ham, misol, mana pullarimiz bor, Qirg'iziston pullari. Sallali bitta odam bor-a? Nima, Tog'olonmoldan sallasi bor. Shu odamlar senchalik aqli yo'qmi degan salla kiyib oldi. Sallasiz odamlar, birda aytib berganman. Marg'ilonda Hakimjon Qorata deb ko'pchilikka dars bergan odam bir o'tirishda aytib bergan. Shaxsan men o'zim shu o'tirishda borman. Biz deydi, ko'chaga sallasiz chiqib qolsak, xijolat bo'lib shashilib chiqib qoldimda derdik, deydi. Tushunasizmi? Sallasiz ko'chaga chiqqanda xijolat bo'lar ekan, shashilib chiqib qoldimda dedi. Sallasiz ko'chada yurish ular uchun og'ir bo'lgan ekan. Bugun soqolli patayda qolib oppoq soqol bilan boshalan ko'chada yuradi odamlar. Boshalan to'yga boradi. Boshalan namoz o'qiydi, soqolni patayda qilib olib. Hadzi bu sunnat dermish. Sen bir aynaga qarachi. Ashu turqiy sunnatmikin? Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomni Alloh subhanahu va taolo u payg'ambar alayhisolatu vassalomda usvatul hasana bor degan, chiroyli namuna bor degan. Qani aytchi, shu patayda soqolni qo'yib olib, boshadan turishingda chiroyli namuna bormi? Kimga yoqyapsan? O'zingga o'xshaganga yoqasan xolos. Lekin boshqa hech kimga yoqmaysan. Mana sizga kerak bo'lsa, ibodatdagi bitta sabr. Salla kecha sabri yo'q. O saldan keyin olsam qator salla turadi, unday qarab qo'yadi menga. Key deyman. Majbur qilaman kimlardir. Keyin ol bekar salda turibdi. Birolan sallasini kiyinib qilaman deydi. O bironing sallasini kiysang, boshida turgan narsani kiyyapsan. Birolar bosgan yerga sajda qilyapsan-ku. Sassiq paypoqlar bosgan yerga sajda qilyapsan-ku. Sajda qilmay qo'yaver ekan. Gap yotish kerak edi, aqlli odam gap emasdi. Qanday odamlar sallasi. Bosh kiyimni kimga boshi o'xshaysiz aytingchi. Hop, paypoqni kiymaydi oyoq sassiq ekan deb. Boshda qayeri sassiq? Bo'lsa terri hididir. O bitmi chiqadigan davrdan o'tib ketdik, alhamdulillah. Bitam yo'qmaydi hozir. Nimaga unaqamiz akalar? Demak, namozni ham maqomiga keltirsak bo'lar ekan. Lekin sabr qilgan odamlarni ichiga kirar ekanmiz. Va anfaqu mimma razaqnahum sirran va alaniya. Biz infoq qilib bergan mol mulkdan oshkoroy maxfiy sarf qiladi.
oshkor joylariga ham sarf qilaveradi, birov bilmasin deb ham sarf qiladi. Qisqasi, bu odamga odamlar bilsin, bilmasin farqi yo'q. Xudo bilsa bo'ldi, oshkorasini ham beraveradi, maxfisini ham sarf qilaveradi. Va yadrauna bil hasanati sayya. Va bu odamlar yomonliklarni yaxshilik bilan daf qiladi. Yomonlikka yomonlik qaytarish har bir insonning qo'lidan keladigan ish. Lekin yomonlikni yaxshilik bilan daf qilish bu mardning ishi. Bu nima desa, o'zimizdan olamizda endi misol. Bizga yomonlik qiladigan odamlar orqamizdan yozadi. G'iybatimizni qiladi, yomonlaydi. Orqamizdan kelib namoz o'qiydi. To'g'rimi? G'ashi keladiganlar o'tirib namoz o'qiydi. G'ashing kelsa, yomonlasang, g'iybatim qilsa, iqtido qilma. Bor boshqa masjid ko'p. Borolmaydi, nimaga? Uni ham kavlaganda bu bechora. U ham yoqmaydi bunga. Bunga hech kim yoqmaydi. Endi shu bizga shu yomonlikni tepamizdan mag'zavon tarayotgan, g'iybatimiz qilayotgan, yomonlayotgan odamlarga bizi yaxshiligimiz nima? Menga iqtido qilma demayapmiz-ku. Shuni ham gunohini bo'ynimizga olib bo'pti, kelibdi, Alloh hammamizni qabul qilib o'tib beryapmiz namoz. Shunga ham pannasa, sen meni yomonlading, eshitma, quloqing past tiqib tur. Bo'lmasam bor chiqib tur, namoz boshlashdan kelasan. Senga bu gap hayb demayapmiz u. Ertaga shu kelib muammosini aytsa, hal qilib beraman. Qo'limdan kelsa bilsam. Qiziq narsalarda. Hali kepka kiyadiganlar meni ko'z kepkasini yechib oladi. Xudodan ham qancha odat bo'l. Domla so'kadi deydi. Domla yomon ekan so'karkan deydi. Shariat buyurgan ishni qilmasang, shariat qilma degan qilaversang, seni boshing silash kerakmi? Senga rahmat aytish kerakmi? So'kib seni onang deb so'kdimmi? Yo padaringga la'nat dedimmi? Gangirosh odam bo'l, xushing bilan bo'l. Gunoh bo'ladi degan gap senga so'kish bo'ldim. Sen hali so'kishni eshitmabsan sen. O qiyomatdan nima bo'lishini hali bilasan sen. G'ayridinli narsalarni kiyganing uchun, g'ayridinli holatda yashagan uchun nimalardir jazosiga qolishingni ertaga ko'rasan. Shunda aytasan, o domla ursi bo'lardi ekan, yuvoshi ekan bu domla deysan. Endi demoqchi bo'ladigan gapim, kepka bilan keladi. Masala hal bo'lish kerak-ku. Chiroqni cho'ntagidan do'ppini olib, nima deydi? Ahli sunna bo'lib, domla anaqa masala hal qilib ketadi. Ne qarab tursangiz, do'ppini cho'ntagiga solib, kepkaniki mashinaga ketib oladi. Kulomonlik. Ishing tushsa do'ppi kiyasan. Masalan, hal bo'lsa ketaverasan, kepkani kiyib. Alloh aytadi, bir oyat karima bor. Bu oyat karima boshqa mazmundagi, lekin qilib o'xshaydi. Kofirlar dengizga tushsa kema bilan deydi Alloh subhanahu va taolo. Dengizdan chiqishiga aqli yetmay qolganda, dovulga to'g'ri kelganda. Dovul bilasizlar, hamma tomondan shamol kelib, kema quloq solmay qo'yganda bizga shundoq iltijo qiladiki, olamni odamlari qo'shilsa ham bular qilganlar iltijo qila olmaydi. Agar Xudoy taolo shundan qutqarsang, yakka-yonasan. Men sen nima deb shuni aytib solih banda bo'laman deydi. Biz shu dovuldan uni qutqarib qirg'oqqa chiqarib qo'ysak, go'yoki bizga hozir yalanmaganda yana bilgan ko'chasiga ketib ketaveradi deydi. Tushundingizmi? Ishing tushsa kepkani yecharkansan, ishing bitgandan kepkani kiyib ketarkansan. Ishing tushsa domla ekanmiz, ishing tushmasa g'iybatimiz qilarkansan. Bu sistema ekan, Xudoy taolo aytayapti o'zi. Tabiatan inson shu ekanda. Ishi tushganda Xudo joy bo'lib qoladi, ishi bitsa go'yoki kecha Xudoga ish tushmagandek, yo bundan keyin ish tushmaydigandaqa tillar uzayib qolar ekan odamlar. Shuning uchun bu aytayotgan vaydrauna bil hasanati sayya, yomon narsalarni yaxshiliklar bilan daf qilish bu musulmonning ham erkagining qo'lidan keladi yonda. Haqiqiysini qo'lidan keladi-da. Mayli nima desa deversin. Bizdan o'tsa o'tsin. Bizdan bu odam ziyon tortmasin. Deverish kerak ekanda. Mukofot egasi bo'lish uchun. Ulayka lahum uqbaddar, va mana shularga uqbaddar
Oqibat, ya'ni qiyomatdagi bo'ladigan saodatlik joy jannat mana shularga bo'ladi dedi. Kimga ekan? Yomonlikni yaxshilarni daf qilgan, Alloh taolo bergan narsani oshkor maxfiy Xudo uchun sarf qilgan, namozni maqomiga keltirib qo'ygan, har bir narsada sabr qilgan. Oqibat hisob kitobim og'ir bo'larmikin deb cho'chib taqvo bilan yashagan. Xudo nimani qil desa shuni qilgan, nimadan tikil desa shundan tikilingan. Qiyomatda bo'ladigan misoqni o'ylab va'da qilganman, va'damga vafo qilay. Aytdi Xudo taolo, misoqda vafo qiladi, va'da qiladi mendan. Nima uchun va'dani buzding desa nima degan inson bo'laman deb g'am g'ussa bilan yashagan odamni mukofoti qiyomatda nima bo'lar ekan? Jannat bo'ladi deydi. Vaqtimiz bo'lib qoldi, endi aytgan joyiga yetib kelmadik. Xudo xolasa o'lmasak, narigi jumaga yetkazamiz Xudo xolasa. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulillah. Alloh subhanahu va taolo hammamiz shu oyatdagi qoidalarga rioya qiladigan bandalaridan qilsin Parvardigor. Oqibatimizni mahmud qilgin Parvardigor. O'zingdan boshqa muhtoj qilmagin ya Robbi. Savobli, xayrli amallarimizni Alloh dargin qabul aylagin. Ato qiladigan savobini olamda o'tgan hayotda turgan minbat hayot keladigan jami' mu'min musulmonlarga, jamiki payg'ambarlar alayhissalatu vassalamlarga, xosatan payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga, ollariga, ajdodlariga, xalifalarga, azvojlarga